Rahmat aytishga arziydi, chunki har doim kirib turaman, chunki talaba bop, arzon taomlar va sifatli. Mayli. Collab qilamiz. Ha. Collabim qabul qilsin. Ko'p, ha, sevimli. Manga yoqadi. Manga ham yoqadi. Studentlikda. Anaqa tushardi, eslaysizlarmi? Kola VIP qilishardi, qancha icholsang, shuncha kola ich qilib, shunaqa aksiyani o'tkazishardi. Ha, aniq. Yo'q, adashdim man, City Mallda yo'q, u yerda yo'q, chunki U yerda yo'q. Shunaqa borku, u yerda ham qaysidiri shunaqa xohlaganingizcha ichishingiz mumkinda. Look qilganda shuni man birinchi look. Xuddi hozir ovqatlanish bor, salat bosh, xuddi shuni aytganingizdek, 25 000ga sotib olasiz, xohlagancha xohlaganingizcha ichi to'ldirib olaverasiz har xil. Shunaqa qilishgan. Молодец. Har xili borda. Borishimiz kerak ekan eslab, anchadan beri bormay qo'yuvdimda. Zo'r. Ya'ni aytmoqchimanki, men borib navbat kutib o'tirmaymanda, borib odamlar bor, bir xil va o'tkazib yuborishi mumkin, o'tkazib yubormasligi mumkin. Ayniqsa ro'za paytida, ishoning, yaqinlashib bo'lish mumkin emas edi. Beruniy tarafda so'ramanku, sharoit bor hamma narsaga. Shunchaki ilova orqali, Look ilovasi bor, yuklab olasiz, o'zizga kerakli ovqatlarni belgilab, Klik orqali shunday to'lov qilib yuborasiz, borib olib kelasiz.